Ya, ko'chada havo bugun qalay bo'lyapti endi? U bina qattiq bo'lyapti. Oh, oppolaringni. Inson baxil bo'lma. Hasadda yonib so'lma. Ha, Hofiz! Ha! Abi sho'xrog'idan bo'lsin endi. Bergan gulimni olg'in, uppalaqa ko'ngilga umid solg'in, uppalaq issig'i yomon bo'lyapti, 103 ga quvarg'in. Issiq hofizlardan tentak qilyapti, ey, tavba qildim. Buyoqqa. Uka, tushunmayapsanmi? 5000 kassani oldiga qo'yib ketaverdiganman. Ey, tushundim, nima qilib kirib oldingiz? Mana u issiqda jon saqlashga boshqa variant bo'lmayapti. Hayda endi. Odamlar tentak bo'lib qolyapti. Tavba qildim. O, turistlar-yu. Hello, how are you? Rostdan ham havo yo'q. I, o'zbekmisiz? И man вообще-то chirchuyliman. Qayerga ekan? Toshkentga. O'tiring. Hoppalaringni.